o'zingdan sipoh qiz yasavomagin, tushundingmi? Asllaring bormi? O'sha maktabingga osiladi ertaga. Soat 9 da men aytgan joyga kelmasang, butun maktab ota-onang murasimdan ko'rsa nima derkan? Звездасыға айлан арқан санды. Эй! Тоқта! Яқынлашма! Нима бўлган билмадим-у, лекин hech narsa bunaqa qilishingga arzimaydi. Ket, yaqinlashma. To'xta. Hech narsa bunaqa qilishingga arzimaydi. Yaqinlashma. Hech bo'lmasa, ota-onangni o'ylay. Bu olamda faqat ota-onamizga kerak nusxasi. Ket shu olamiz. Bo'ldi. Mani ismim Davlat. Sani kichi? Ziyoda. Ziyoda. Bo'lmasa men narsalaringni olib olaman. Sen sekin tushib olgin, xo'pmi? Sekin tushib olamiz. Ziyoda, to'xta. Jinnilik qilman. Bu hammasi o'tmish. Olamga qara. Qanaqa chiroyli. Ziyoda.